Assalomu alaykum hurmatli YouTube ixlosmandlari, kanalimiz a'zolari. 4 metrli lesonogimiz bitdi. Egalar kelishdi, yuklab jo'natib boramiz. Kimga shunday lesonoglar kerak bo'lsa, ekranda ko'rsatilgan nomerlarga bemalol telefon qo'yasizlar. Bu 4 metrligimiz qaychili varianti hisoblanadi. Ko'rsatilgan mumkin. Anakalar yuklashga yordam berish varshadi hozir. 4 metrli bo'lganligi uchun sizimizga shunday siqmay qolyap turganligi uchun balansirovkalarini kesib berdik. O'zlari suvarkap qilib olaverishar ekanlar. Manzillarimizni eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Kamal qishlog'i Qo'qon yo'li ko'chasi 5-uy. Shunaqa yo'lni bo'yda. Bu yoq tarafimiz Yangi Qo'rg'onga ketadigan yo'l, bu yoq tarafimiz Qo'qonga ketadigan yo'l. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonli akalarimiz uchun 99lik 998 1173 raqamlarida WhatsApplarimiz ishlab turibdi. Bemalol telefon qilib yoki da WhatsAppdan yozib gaplashishlari mumkin. Kimga kerak bo'lsa. Ana yuklab oldik. Yo, ana divandan anlat bermayman. Kurtarsak, aka bu negrovkadan chiqsa mana qilmaydi-da ular. Hozir bunday qilib belab qo'yamiz. 4 metrlik emas. Uxlab olasiz, sizlar. Buningga tegmasa bo'ladi. Unga bormaydi-ku, qoplar kiradi bunday. Balansirovka qoplar qo'yib ko'rish. Keyin bunovi. Normallik bor ekan-a. Yo'q, sinlar. Mana qaychimizni upakovka qilib berdik. Zarar yetmasligi uchun. Yo'q aka. Ha, boya aka. Mana shu ki. Ha, bas ya.